Ketdi. Hozir bu Menga bering. Ber mana mana shu yigitga. 38 yo'l. Hozir o'zingiz Hozir ancha bitta ol mashinani falon so'mga olib borib. Tashlang deyapti. Mana tashlangan tugatsam. Ha. Bervar. Ertalabki savdo. Oshdan To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Ber. Olaversinmi? Mayli, Hasan. Sani 42 yo'q. Uka, mana bunda 38 ga bersa ol. Ha, shunaqa boshqa. Undan nariyaga chiqarma ol. Bu ber baraka. Nima deysan? Qancha keladi? Taroziga qo'y ana eski. 81 mingdan pul beraman. Ana. Martiga mart yurasanmi? Qo'y. Hozir kelishtirib, hozir aka. Taroziga qo'yamiz, mayli. Ha? Mayli, mayli, hamma 80 ming desa, siz 81 mingdan qo'yaman. Siz bo'ldi. Ha? Men siz ziyatan bo'ldi dedik. Qo'y ana taroziga qo'y. Ha. Ha. Birinchi xudo biladi, keyin tarozi o'yladi. Ber ana. Qodir aka bilmasa gapirmaydi. Taroziga qo'ysang 37 37 ga ham yetmaydi. Ha. 38 bo'ldi, barakali ber. Ber. Sotgan. Bering, Ol yaxshi pulni. pul bo'ldi, bering. Ya yaxshi, buni 3 million ham yaxshi. Ha, nima endi? Nimasi qoldi endi? Bering. 1 million ham Omar, yaxshi. menga qara, qon chiqarishga. Yo'q, to'g'ri, endi. U pulga 20 Bo'ladiganini gapir. 5 oy 4 milliondan ham qilib berganim yo'q, Qodir aka. Ya gap mana bunda. Ho, menga qara. Yo, qo'ying ketadi ya o'zingmi? Ha. 39 bo'ldi, baraka bo'lsin. Yo, Ol bola. 38 bo'lsa bo'ldi. Mana ko'rdingmi? Ya mayli, mayli. Aralarida Sotgan. Nima, nima, nima? Sot. Yo'q, Qodir aka. Qo'zi u kichkina qo'yanmas. Qo'zi hammasi qo'zi buni. Bu yerda ishshaq qo'chqari yo'q. Yo'q, qo'zni ko'mining. E? Ya Ber hammasi. 38 toza qo'lingga. Bu chiqam. Bor baraka top. Yomon so'ramabdi lekin. Men bugun 36 so'raman. 35 dan chiqib bordimi? Exlog'ini ko'ring qancha qarsa. Ha, ber, barakani ber. Yo'q. Ha, mana polvon bugun sotib yuboradi, bora. Nima deyapti? Nima, egasi? Egasi yo'q, sotib yuboradi. Ber 4 million bo'ldi. Go'shti bordir. Nima deysan? Agar buni 55 kilo desa, men 120 kilo kelaman. Voy billahi. Ya o'zingcha. Loppa ham olarkanlar, ha? Qo'ng'irotda qo'y past kelmaydi. Ha? Qo'ng'irotda qo'y past kelmaydi. Tosh eganmi? O'zing ham qo'ng'irotlarni teging. Voy, ya. Teging qo'ng'irot. Qashqadaryo. Abdurashid O, Qashqadaryo, Surxondaryoning 26 ta qo'ng'irot ota o'sha yerda. Beshtasi bu yoqda. Ha. Ha, o'sha tarafda. Qo'ng'irot. Go'sht. 55 kilo. Yo'q, yo'q, tushundim. Ozgina ilinsa. Kirib kelishi bilan Ilinsa 16 bering. ochiq men boriga men yolg'on gapirmayman, bilasiz bozorda. Nechta qo'y olgan Biz bo'lsa, nima qo'y bo'lsa bo'shaysiz. mana bilasiz. To'g'riga Yaxshi to'g'ri. gapirgan. Baraka bering, qo'l bo'shatish. Qo'y bo'shatishga bo'shatamiz, yetmasa Ana keyingisini foyda qilasiz, baraka. Keyin hafta berasiz, yetmagan. Vaqtazal nasiyasi kasal. Keyin hafta berasiz, ishiga bitsin.